Endi Shomurodov haqida gap ochildi. Roma haqida gap ochdingiz. Ayni paytda shu jarayon ketyapti, Shomurodovning Spetsiyaga o'tishi borasidagi. Endi bilamiz, Shomurodov umuman o'zbek futboli tarixidagi eng yorqin figura hozirgacha. Chunki nom jihatdan Roma, top 5 chempionat, gollar, deyarli 1,5 yil zaxirada o'ynadi Eldor va o'tayapti. Eldorning yaqin 2 yilini qanaqa tasavvur qilyapsiz? 27 28 ga yaqinlashyapti. Endi men bitta sirni ochaman. Sizlarni YouTube kanalingizlar bilan tali teng bo'lib qolgan holatda aytaman. Endi hozir hamma shunaqa-ku, maksimum bir xabarga o'zini muxlislar oldida munosabatini bildirib qo'yadi. Muxlislar oldida munosabatni bildirishi o'zi aslida e'tibordan qolib ketmasligi uchun. Hamma narsa o'zi nom bilan aytishimiz kerak. Sizlar baribir bitta sayt o'laroq YouTube'ni yuritishingiz kerak. Men o'zim qiziqish bilan bu sohaga aylanib ketdim. Ko'proq hobbi deylik. Qiziq tomonini aytaman. Men shuni anaqada chiqdi. Spetsiyaga o'tyapti deb turib, oldindan e'lon qildinglar. To'g'ri. Men spetsiyaning ikkita o'yinini oxirida sharhladim-da. Spetsiyani bilardim. Ya'ni sharhlagan odam sifatida baribir odam to'liq ko'rib o'tirmasa, muntazam kuzatmasa, boshqa qilmasa qiyin bo'ladi. Ayniqsa Spetsiyaga o'xshagan jamoalarni, Genoaga o'xshagan jamoalarni. Men Genoaga o'tgan paytda aniq edi, koronavirus payti, juda ko'p futbolchi ketib qoldi, jarohat paytida borgan. U holat boshqa, Spetsiyaniki boshqada. Men bilganligim uchun darhol birikta informatsiya to'pladim-da, shuni eshitib qo'ymay deb turib, ovozda past podkast yozdim. Faqat rasm qo'yib qo'ydim. Ana qilmadim. Sharoit uni ko'tarmasdi, video qilishga, boshqa qilishga. Va montaj qilib, haligi ko'chirgunimcha boshqa vaqt masalasi bor. Ha, qancha ketadi-yu? YouTube'ga yuklayotgan paytim jonli efir boshlandi. Men xotirjam ko'rdim. Ya'ni ko'rib qo'ysam baribir fikr ta'sir qilishi bor. Ha, albatta. Yoki teskari gapiraman deb ham odam noxolisam bo'lib qolishi mumkin. Umuman bari ta'sir bo'ladi-da. Baribir shunga bir chiroyli javob beray deyman yoki shuni fikrini o'g'irlayman deyman yoki shuni fikrini to'ldir, baribir bo'ladi, baribir iloji yo'q. Uni istalgan odamda bo'ladi. To'g'ri. Men endi xotirjamman-ku, yuklanib turibdi. Va men u yerda spetsiya haqida gapirganimda bitta narsa aytdim. Aniq ishonch hosil qilib aytdim. Kim edi tayyorlagan, ya'ni jonli efirga chiqqan yigitlar? Biz Tolibjon Qosimov, Tolib ko'raman. O'sha yerda albatta tayyorlanilgan. Men qoyil qoldim bir ikkita narsalarga va yaxshiyam shu narsalarni eshitmaganman. O'zim podkastimda aytardim dedim. Chunki raqamlarga qarayapman. Men umumiy ko'rgan narsamni aytayapman va Nizolani jarohat olganini ko'rdim Roma bilan o'yinda. Nizolami degan o'yinda. Nizolami. Sharh jarayonida juda ko'p informatsiya kerak bo'ladi odamga. Ichiga kirib ketaverasiz-ku. Atalanta bilan o'yinida Spetsiya kubok o'yinida 5-2 yutqazdi. 3-2 o'tirgan paytda rosa hujum qildi. Keyin men Spetsiyani ko'rib chiqdim. Bironta top jamoa bilan yutgan joyi yo'q, Monsaniki bordi. O'zimni shuna xulosam bo'ldiki, men podkastda aytayapman. Spetsiya boshqa outsider jamoalardan bitta narsasi bilan farq qiladi. U birinchi jamoa bo'lib o'ynashga harakat qiladi. Hech qachon ikkinchi jamoa bo'lib o'ynashga rozi bo'lmaydi. Endi himoyalanadi majbur, bitta jamoa Napoli ezib tashsa boshqa bo'lsa o'ylaydi, lekin uni g'oyasi emas, Gottini g'oyasi emas, dominantlik qilish, u pressing qiladi, boshqa qiladi, Atalantani qiynab tashadi. Atalanta ochiq kamanda, ochiq o'ynaydigan jamoa, birovga ham o'ynashga beradi, lekin baribir ham Atalantani pressingda 15 daqiqa yutdi, ochiqcha yutdi. Bu tabiiy, bu ikkinchi jamoa bo'lib o'ynaydigan klublarda shakllangan narsa emas. Bu o'zi murabbiyning g'oyasi bo'ladi. Futbolchilar ertaga uni qoniqtiradigan bo'lsa, ertaga Gasperiniga aylanish mumkin murabbiyda bu. Va Eldor dedim, bilib qo'ysin, u hech qanaqa, hatto Roma dedim, o'zi ikkinchi bo'lib o'ynashga rozi bo'ladigan top klub dedim. Roma ko'proq o'yinlarda ikkinchi jamoa bo'lib uyalmasdan Cremonese bilan ham yotib olib, qarshi hujumlarda Dybala qochib ketib, Abrahamga gol urdi. Necha marta? Biz aytib yurdik. Shu paytgacha Eldor Shomurodovni
ikinci jamoada zor o'ynaydi, qarshi hujumda zor o'ynaydi dedik. Oxiri ko'rsatdiki, bunaqa jamoada ham yaxshi o'ynaydi. Lekin Eldor Shomurodov shaxsiy fikrim, men terma jamoamiz o'yinidan xulosa qildim. Masharipov yo'q paytida bu pressingni haligi bosh bo'g'ini bo'ldi. Juda ko'p e'tibor berdimda, chaqladim Kamerun terma jamoasi bilan pressingda o'ynadik. 2-0 yutganda borku va Eldor maksimum orqaga qarab, orqaga o'tib, himoyachilarga yordam berib o'ynadi. Bu o'zidan o'zi emas. Pressingda o'ynayotgan futbolchining vazifasi bo'lib qoladi o'zi. Hamma joyda pressing qilish kerak bo'ladi. Eldor Shomurodov mana shu tomonni kashf qildim dedim. Bu Romadagi va Romaga o'zi Romani futboliga sal teskari ham bo'lib qoldi. Terma jamoadagi o'yin. Va shunaqa bir jamoaga o'tsinki, u jamoada pressing qilib bo'lsin va Eldor Shomurodov o'sha yerda ana zveno bo'lsin deganda spetsiyaga o'tdi va hozir dedim, juda ko'pchilik spetsiyani o'rniga qarab turib, natijalarga qarab turib, ikkinchi jamoa bo'lib o'ynaydi. Biz deb aytishadi dedim. Dedim. Dedik, lekin. Men jonli efirda ko'rdim shuni. Va shu gap yangradi. Buni tabiiy qabul qildim, chunki o'zi aytildi ham o'tdi. Bizlar spetsiya eng to'g'risini aytishimiz kerak dedi kimdir aytdi. Talip etdi shekilli. To'g'risini aytishimiz kerak. Biz endi kuzatamiz yoki endi bu to'g'ri gap. Men shuni o'zimcha kashf qilib olgandim. O'sha ikki o'yin va argumentam to'g'ri keltirilyaptiki, ikkinchi jamoa bo'lib o'ynagan klublarda bittami ikkita top klublarni yutish bo'ladi. Bir qarshi hujumda o'ynab bir narsa qilib. Bunda yo'qdi, bunda hammasi Veronani yutgan, boshqa yutgan, o'ziga teng, o'zidan past, o'zidan sal baland jamoalarni yutgan, ularni yutmagan, ochiq yutqizgan joylari bordi. Chunki tengma-teng o'ynashni oqibati o'zi odatda. Uchini ham yutqizgan, boshqa ham yutqizgan zo'r jamoaga ketdi dedim men. Shunaqa qilib to'xtash, ana qildim. Shuning uchun men 2 yilini yaxshi ma'noda ko'ryapman. Zo'r bo'ldi. Ketsin deb hamma qatori shu fikrda edim, jonga ham tegib ketdi. Shunday. Endi bitta narsa bor, men Mourinho'ni to'g'ri tushundim. Kimdir aytishi mumkin, Mourinho'ni ko'p ayblab yuborishdi boshqa. Mourinho'ni Shomurodovni vatandoshi sifatida ayblovchilarga bunaqa ayb qo'ymaslik kerak. Mourinho'ni muxlislar. Ko'rdimmi, ba'zi jurnalistlar ham aytdi, Mourinho uncha aqlsiz emas, bilib qo'yinglar, Eldor boshqa. Yo'q, xalq haqqi bor gapirishga. Bitta futbolchimiz, asosiy futbolchimiz hadib zaxirada o'tirursa, nimadir topish kerak bo'ladi. Lekin men Mourinho'ni tabiatidan kelib chiqib, u har qanaqa chizig'da ham jangchi futbolchilarni yaxshi ko'radi. Bular bo'lmag'urga ishkal chiqaradigan jang yuzda. Bu uslub, bu narsa bu o'yinda bo'lmaydi. Bu mashg'ulotlarda ham ko'rinish kerak. Eldorda shu narsa ko'rinmagan. Mana shunaqa deb o'yladim. Yirtqichlik xususiyati. Yo'q, Eldor futbol o'ynaydi, ya. Murabbiyini ko'rsatmasin, zo'r bajaradigan futbolchi deb o'ylayman. Terma jamoamizda ham sardorligi qanaqa? Ko'rinib turibdi-ku, yaxshi, yordami bilan mehnati bilan. Lekin misol uchun Masharipov sardorlik bog'ichini taqadigan bo'lsa, Masharipov urushishi mumkin, yonib ham ketishi mumkin, kurashishi mumkin. Uni tabiati boshqa. Shukurovlarga berilsa, Shukurovlar menda o'zi hozir misol uchun hattoki Odil Ahmedov ham o'zgarib ketdi. Yillar davomida sardorlik bog'ichini taqqan Odil Ahmedov boshqa, u boshida o'ynagan Odil Ahmedov boshqa bo'lgan. Chunki kattalarni soyasini ostida odam erkinroq o'ynaydi. Keyin mas'uliyat tushgandan keyin turli boshqa o'yinchiga aylanadi. Qiyin-ku o'zimiz ham misol uchun otasiz qolgandan keyin yosh kattaligida ham odam o'zgarib qolish bor. Bu narsa futbolchilarda ham bo'ladi. Shomurodovda o'sha sezildiki, u taktik tomondan zo'r ko'rsatma bajaradigan futbolchi ekan. Men eng qizig'i keyin kashf qildim. Uni qarshi hujumda zo'r deb bilaman, yugurishini hisobiga. Qarshi hujumda ham yaxshi, lekin u ko'proq pressingda ham o'ynay oladi. Masalan, Atalanta darajasida qiynalar deb o'ylayman. Atalanta endi Atalanta Citydan keyingi o'rinda deb o'ylayman. Bir futbolchining intellektiga ximiya bo'lyapti, yani ximiyani formulalari o'tilsa kerak deb o'ylayman. Juda qiyin. Bu futboldan tashqari. Lekin men bu spetsiya o'rta miyona pastroq jamoalarda yana qaytib olish uchun haliga fursat bor, imkoniyat bor. 28 ga endi kiradi. Yomon futbolda yosh ham bunaqa hozir. Italiya seriyasi spetsiyada 16-chi o'rindami, 15-chi o'rinda boryapti. Ochkolari juda fojiali emas. Bitikte o'yinlarni yutib, mana birinchi Neapolni yutib bersa, tepada ham intriga hosil bo'ladi, o'zi uchun ham yaxshi bo'ladi. Shuning uchun zo'r jamoaga ketdi deb o'ylayman va ketishiga sabab deb o'ylayman o'sha Nizolani jarohat olgani sabab. Chunki bir oygami ketibdi-ku. Fevral yakunigacha deyishdi.
o'sha tomondan oldin Torinoga borsa yaxshi edi, chunki Torino ham o'yinni ko'p sharhlaganman. Milanni yutdi bo'lsa qildi. Shomurodov yugurib boryapti deb tasavvur qildim dedim-da. Bu vaziyatlarda. Ha, o'sha gol urdi, Milan chiqarib yubordi. Lekin Torinodan Torinodan nima xohlagandim? Boradi-yu asos tarkibda o'ynash mumkin jamoa edi-da. Hozir ham shunaqa jamoa, o'zi shunaqa jamoa kerak. Va uslubana mesela hozirgi kunda bir taktik bir qarashlarga ega bo'lgan murabbiyga boryapti. Bu yomon emas. Mourinho qaradi-da, to'g'risi. Davro.